Har yerni qilma orzu, har joyda bor toshu tarozi. Mana hozir manga qiziqayotganlar-da, nima ish qilyapsiz deydi-yu. Mana er xotinlar ham kelib ishlashyapti. Mana. Ya Hasanboy, alangalik salom aytib qo'y. Ey Hasanboy, Mansur. Salom deb qo'yinglar. Angliyada ish nechuk? Angliyada ish nechuk mana. O'zbekistonning 12 ta viloyatidan ham bor. Qozog'iston, Qirg'iziston, hamma tinmasdan ishlayapti. Mana shularni sariq barglarini, клубника larini olib turib, mana shu yerga ящик ka упаковка qilamiz. Mana keyin har kimni o'zida ot familiyasiga Javlonbek Ismoilov этикетка beriladi. O'shalarni yopishtirib chiqarib yuboramiz. Aka? Молодцы. Mana shunaqa ahvol. Nima deysizlar? Lekin yaxshi, oilada uzoq bo'lgani bilan baribir shuncha do'st birodarlarni topib olib, mana tanishib ishlayverasizlar. Объем, Xudo xohlasa. Sizlar bilan Javlonbek Ismoilov bo'ldi, aziz do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.